Ronaldo tabiiyki o'zi kurashadigan, qayerdandir kurash topib oladigan juda xavfli bo'lgan anaqa. Men bularni kurashini anaqaga o'xshatamman. Masalan, sher bilan yo'lbars deymiz u. Haligacha aniqlik kiritilmagan. Bittasini zarbasi juda kuchli, ikkinchisi oxirigacha o'lmasdan. Sher masalan, nimaga oxirda Afrikalarda o'tkazishgan ekan shunaqa musobaqalar, yo'lbars hamma tomonlama kuchli edi, hamma tomonlama. Lekin nega oxirda sher yutadi desa, sher qo'rqishi bilmaydi. Sher taslim bo'lishi bilmaydi. Sher oyoqlarini ostida o'yladi, bo'ldi. Chunki u staya anu to'dan ichida o'sganligi uchun kurashib, chechen bo'lsa-da, qo'rqmaslik yomon narsa dedi. Qo'rqmaganlarni yutib bo'lmaydi.